Qosimov toshmatib gol! AGMK gol urdi. Kasyan raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Bu Kamoldin Tojiyev gol qo'ygan kichik xatodan keyin yuzaga kelgan gol. Raqibdan to'pni o'g'irlab oldi. Demak, gol o'g'risi Mirjamol Qosimov hozir. Chunki e'tibor bering. Mana shu joyda Qosimov ta'qib etib borib, raqibdan to'pni olib qo'yib, Toshmatov ketkazdi. Murod to'pni Kasyanga oshirdi. Aleksandr Kasyan yaqin masofada to'pni o'ziga o'ynadi, tepdi darvozaga va gol urdi. Mana. Toshmatov oshirgan to'pni Kamoldin Tojiyev tepib yuborishdi, biroz cho'zib yubordi Qosimov. Toshmatov endi mayli, bitta xato Tojiyevni kuzatildi, lekin Kasyan va kechayam juda shiddatli o'yin guvohi bo'ldik. Surxon Navoiyga safar uyushtirdi. Hozir esa Ahmadaliyev to'pni qaytardi. Hisob 2-0. AGMK raqib darvozasiga ikkinchi golni urdi. Aleksandr Kasyan dublini rasmiylashtiryapti. Hozir AGMK shunaqa raqib jarima maydonchasida tajovuzkor o'ynayaptiki, raqibni ayamayapti. Ozgina ko'rinmay qoldi sizga. O'ylaymanki, mana bunisida yaqqol ko'rib olasiz. Mana, yaqqol ko'rib oling, himoyachilar. Qolmuhammedov va Muhammad Anas Hasanovlar to'p yonida zarba, gol! Qo'qon 1912 hisobda oldinga chiqib oldi. Darvozabon Murod Xolmuhammedovdan zarba kutgan shekilli. Hozir Muhammad Anas Hasanov chap oyog'ida Elyosov qo'riqlayotgan darvozani ijg'ol etyapti. E'tibor bering. Oh, yaqin burchakni nishonga oldi. Jolli devor pant berdi menimcha. Sidiqov mana Sidiqov qaytarsa bo'lardi menimcha. Jolli devor aprel oyini Stanoyevich yuqori holatda o'tkazdi. Hozir Norchayev yaxshi imkoniyat bo'lsa, zarba darvozabon to'pni qaytarib jamoasini muqarrar goldan qutqarib qoldi. Nasafning hujumi davom etadi. Yana bir urinish, yana darvozabon ikkinchi zarba va gol. Nishonlashni boshlab yuborishdi. 2-0. Bizga takroriy lavhalar kerak. Xo'sh. Norchayevning zarbasi darvozabon to'pni qaytardi. Keyinchalik Akmal Mazg'ovoy to'pni darvozaga yo'lladi. Menimcha mana bu holatning o'zida to'p darvoza chizig'ini kesib o'tgandi. Abdullayev sovuqqon o'ynadi. To'pni jamoasi saqlab qolmoqda. Oybek Bozorov, Sherzod uzatma, aniq chiqmoqda zarba, gol! Gol, gol, gol! Tezkor qarshi hujum. Mukammal qarshi hujum, qadrli do'stlar. Mana qolgan nasaf hisobni ko'raylik. E'tibor qarating. Oybek Bozorov, Sherzod Nasrullayev markazga joy uzatma. 3 pas bilan butun himoya chizig'i ortda qoldirib ketilmoqda. Markaziy himoyachilar va darvozabondan xato. Husayn Norchayev, men maydonda borman va gollari sonimda. Javohir Isonqulov, Murod Bobojonov, mana Islom Toshpo'latov, Alisher Salimov, Xolto'rayev, Voymatov, Sharofiddin Shobirov. Shobirov ekan uning to'g'ri familiyasi. Xavfli vaziyat va uchrashuvda hisob ochildi. Hozirgina mana shu ism sharifni meni aytib o'tgan edim. Himoyachining xatosidan unumli foydalanmoqda. Jam to'p uchun kurashdi. Birinchi mana Islom To'xtaxo'jayevga. Islom To'xtaxo'jayevdan to'pni olib qo'yibdi. Islom to'pni tepib yuborish kerak edi. Muvozanatini yo'qotdi. Jasurning zarbasi, darvozabon Nesterov ojiz. E'tibor bering, hozir Qizilqum jamoasi himoyachilariga Qizilqum futbolchilari hujumni davom ettirishyapti. Salim Mustafoyev. Mustafoyev o'ng qanot bo'sh, aynan o'ng qanotdan o'ynadi. Yaxshi imkoniyat bor. Zarba, gol!
Gol, gol, gol! Barubar! Erkin Boydullayevni sheriklari tabriklashib. Bosh bera olishdi. Ajoyib kombinatsiya, ajoyib zarba Erkin Boydullayev tenglashdi. Mastan turib darvoza to'riga tushiryapti. Yangi assistent. Thank you.